Bugungi festival va yoshlarni ko'rib, odam kayfiyati ko'tariladi. Tashkiliy ishlar ancha yaxshi, nima qilinga. Endi nima deydi? Hamma sohada bo'lgan kabi biz ham bir shu yoshlar bir-birini mana shunaqa jarayonlarda bir uchratib tursa, ko'rib, yanada bir ilhomlanib, agar yoki bir qanaqadir yoshlar rag'batlantirib turish, tez-tez bo'lib turilsa, baribir qanaqa kayfiyatga yaxshi ta'sir qiladi deb o'ylayman. Bugun hammaning kayfiyati chog', bayramona desa ham bo'ladi. 2020-yilda yana bir yaxshi yo'nalishga qo'l urdik. O'sha Alisher Navoiy asari asosida Xasis Baqqol, o'sha Lisonut Tayyor mashhur asari, o'shandagi bir hikoya asosida bir yaxshi multfilm qilmoqchimiz yana bolalarga va avtosarguzash multfilmini davomiy qismlari ishlanish jarayonida.